Salom muxlislar. Ushbu videoda dunyodagi eng boy odam Jeff Bezosning uyiga sayohat qilamiz. Amazon rahbari va dunyodagi eng boy odam Jeff Bezos 10 million dollarga Beverly Hillsdagi 2 qavatli uyni sotib olgan. Bezosning yangi uyi qiziqarli tarixga ega. Ushbu uy 1930-yilda mashhur arxitektor Sumner Spalding loyihasi asosida qurilgan. Ichki ko'rinishi Amerika uslubida Qishloq uylariga xos rustik elementlar bilan bezatilgan. Uyda qulay yashash uchun hamma narsa bor. 3ta shinam yotoqxona, 4ta hammom va qo'shimcha sanuzel, keng oshxona, marmar kaminli mehmonxona, kutubxona va film ko'rish uchun zal. Aprel oyida Bezos Nyu-York markazida 3 qavatli penthouse va 2ta qo'shni kvartirani 80 million dollarga sotib olgan. Ushbu go'zal shahar kvartiralariga nazar solib, biznesmenga shahar chetidagi bunday kamtarona uy nega kerakligi haqida savol tug'iladi. Bezosning 165 million dollarga baholangan oshxona egasi ekanligi sababli, yangi uy uning tanlangan ishchilari uchun mo'ljallangan bo'lishi mumkin. Bezosning boyligi 181 milliard dollarga baholanadi. Uning Washington, New York, Medine, Washington shtati, Amazon shtab-kvartirasi yonida ko'chmas mulki, shuningdek Seattle'da mulki va Texasda ranchosi bor.